Viloyat kengashlari uyida xalq deputatlari Samarqand viloyat kengashining 7-chaqiriq 22-sessiyasi bo'lib o'tdi. Sessiya tafsilotlari haqida muxbirimiz xabar beradi. Senatorlar, xalq deputatlari, viloyat kengashi deputatlari, viloyat hokimligi bo'lim va boshqarmalar boshliqlari, siyosiy partiyalarning viloyat kengashlari mas'ullari, kun tartibidagi masalalarga daxldor tashkilotlar mutasaddilari hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etgan shahar va tuman studiyalari bilan video konferens aloqa tarzida tashkil etilgan sessiyani kengash raisi Shuhrat Nigmatov olib bordi. Sessiya kun tartibidan o'rin olgan birinchi masala prezidentimizning Samarqandga tashrifi davomida viloyatni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishga doir bergan topshiriqlari deputatlar tomonidan ijro uchun qabul qilindi. Viloyatda investitsiya va tadbirkorlik muhitini yanada rivojlantirish hamda aholi turmush darajasini yaxshilash chora-tadbirlari to'g'risidagi yo'l xaritasini ishlab chiqishga doir vazifalar belgilandi. Man saylangan hududda, man saylangan okrugdan temir yo'l vokzali qurildi. Iqtisodiyotimizga va tumandagi ishlab chiqarishga yengilliklar yaratildi. Urgutda ko'p narsa o'zimizda ishlab chiqarilyapti. Hozir adashmasam 99 xil mahsulot ishlab chiqarilyapti. Bu o'zimizdan. Prezidentimiz tashriflaridan keyin biz ham deputatlar, ham o'zimiz fuqarolar sifatida o'zimizga konkret yangi vazifalarni belgilab oldik. Deputatlar shuningdek viloyat kambag'allikni qisqartirish va bandlik boshqarmasi boshlig'i Timur Mahmudovning 2025-yilda yangi ish o'rinlarini tashkil etish va aholi bandligiga ko'maklashish dasturi to'g'risidagi prezident qarori ijrosi yuzasidan amalga oshirilayotgan ishlar to'g'risidagi hisoboti bilan tanishdilar. Bu borada yuzaga kelayotgan muammolar yechimi yuzasidan o'z taklif va tavsiyalarini o'rtaga tashladilar. O'zboshimchalik bilan egallab olingan yer uchastkalari hamda ularda qurilgan binolar va inshootlarga bo'lgan huquqlarni e'tirof etish to'g'risidagi Xalqaro Moliya instituti mablag'lari hisobidan xalqaro ahamiyatdagi A377 Samarqand Ayni avtomobil yo'lining 0-37 kilometrlaridagi qismini rekonstruksiya qilish loyihasini tasdiqlash to'g'risidagi masalalar ham qizg'in muhokamalarga sabab bo'ldi. Sessiyada shuningdek viloyat mahalliy byudjetining qo'shimcha mablag'laridan foydalanish to'g'risidagi, viloyat hokimining tegishli qarorlarini tasdiqlash to'g'risidagi, Ishtixon tumanidagi aholi punkti nomini o'zgartirish to'g'risidagi, Samarqand viloyatida renovatsiya loyihasini tasdiqlash tartibi to'g'risidagi nizomni tasdiqlash haqidagi hamda tashqi reklama va axborot obyektlarini o'rnatish chizmasi loyihasini kelishish to'g'risidagi masalalar ham ko'rib chiqildi. Kun tartibida ko'rilgan masalalar yuzasidan sessiyaning tegishli qarorlari qabul qilindi. Shuning bilan xalq deputatlari Samarqand viloyat kengashining 22-sessiyasi o'z ishini yakunladi.